Hammaga assalomu alaykum. Meni ismim Jasmina va bu kursga o'zimni onlayn maktabimni rivojlantirish uchun kelganman. O'zim ham hamma bilsa kerak, onlayn kurs bo'ladimi, onlayn maktab bo'ladimi, bu juda ham mashaqqatli ish va bu og'riqlarni yoki qanaqadir bilmagan narsalarimni oldini olish uchun Ahrorxo'ja Rahmatxo'jayevni kurslariga keldim va juda ham step by step yo'llarni o'rganib kelmoqdaman va o'zimni onlayn maktabimni qurish og'riqli, qiyinchilikli ish bo'lmasdan juda ham oson ishga aylandi va shunga juda ham kattakon rahmat etmoqchiman. Men bu kursda birinchi marta o'qimayapman, ya'ni oldinlari ham onlayn kursida o'qiganman, ta'limni kuchaytirish bo'yicha va bitta juda ham katta og'riqlardan biri bu tizimlashtirish bo'lgan. Ya'ni men o'quvchilarimga oldinlari faqat tayyor kitoblardan o'tardim, lekin bu kursga kelganimdan keyin so'ng shu narsani tushundimki, prezentatsiyalar yasab chiqish kerak bo'ladi va onlayn platformadan foydalanish bu juda ham yaxshi narsaligini tushunib yetdim va o'z darslarimda qo'lladim. Va bu narsa juda ham ko'p positive result, ya'ni juda ham pozitiv natijalarni olib keldi va o'zimni ham ishimni ancha osonlashtirdi. Agarda sizda o'zingizni biznesingiz bo'lsa, albatta Ahrorxo'ja Rahmatxo'jayev kurslariga yozilishingizni 100% tavsiya etaman.